Amina O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Gulsanam Ozoidova. Londonda birinchi marta kelishim va ushbu festivalni ham birinchisi butun dunyo bo'yicha birinchi marta bo'lib o'tyapti. Millatimizni faxri hisoblangan milliy taomlarimiz, san'atimiz, madaniyatimiz bugun yurtdoshlarimizga juda ham ma'qul bo'lyapti. Men ko'proq Surxondaryo Termizda bo'lganimizda, aynan Afg'onistondan ham televiziya ijodkorlari kelishardi, bayramlar bahonasi borganimizda ularga ham intervyu berardik. Afg'on xalqini ham juda ham hurmat qilamiz. Ularga ham biz mehrli salomlarimizni yo'llaymiz. Nasib qilsa sizlar uchun ham albatta afg'oncha qo'shiq kuylash niyatim bor. O'zim maqom bo'limini bitirganligim uchun bu narsaga qo'l urishga mana bemalol haqqim bor. Va yurtdoshlarimizga va afg'on xalqiga mana shu narsani xudo xolasa taqdim qilish niyatim bor. Agar jannat ko'kda bo'lsa, ostidadir O'zbekiston. Agar jannat yerda bo'lsa, ustidadir O'zbekiston.